Mana qarang ukam, bir xil paytchi mana mamda qo'yib qolaman de mana. Tam bratanga o'xshab, qornim chiqib qoladi. Keyin mana tortib yuraman-da. Bir xil tortib yursa bor-u, nafas ola olmaydi. Shunaqa tortib yura olmaydigan akalarimizga mana qanday mayka bor akalar. Takko qorni bor mana shu. Tek qisib qo'yadi. 97 ming so'm bor yo'g'i. İ bunu taqib yurgandan keyin bor-u, o'rganib qolasiz-da, i qorni ham qirg'iz boradi o'zi avtomatik. 100 ga saytlardan bemalol zakka sizga bo'ladi, pastga bossangiz, dastlab kam qilib berishadi.